Salom barcha-barchaga, sizlar bilan Dalachi aka. Bugun sizlar bilan qanday qilib tez olmos zanjir ko'paytirishni ko'rib chiqamiz. Videoni boshlashimizdan oldin like bosib obuna bo'lib qo'ying. Qani unda biz boshladik. Birinchi bo'lib har doim o'zimizni uyimizda o'ynashimiz kerak. Mana shu ekran chap tomonda har doim bizning uyda bo'layotgan, bizning stadionda bo'layotganini ko'rsatadi. Keyingi anaqa o'yinchi olishga shoshilmanglar. Stadionni kuchaytiringlar. Bizda mana shu 32 ta tanga beradi har o'yindan keyin. Buni reklamaga ursak 64 ta bo'ladi. Bu tushuntirish qiyinroq bo'ladi-da. O'shuning uchun sizlarga osonroq bo'lsin deb. Shundan keyin o'yindan oldin va o'yindan keyin reklama ko'rish esdan chiqmasin. Keyin mana bu yerda kunlik missiyalar bor. Shularni bajarsak, mana shu yerda o'zida 85 ta tanga. Bu yerda bajarib bo'lganmiz. Met onlayn. Met haftalik olmos beradi. Keyin TV missiyalar. Mana biz mana 150 ta tangani olib bo'libmiz. 100 ta, 50 ta. Shular. Keyin sizlarga eng muhim aytib o'tadigan narsam bu klanga qo'shilmagan bo'lsalaring klanga qo'shilinglar. Mana biz qo'shilib olganmiz. Boshida o'ynaysiz, qulf ochiladi hamda keyin jamoa bilan birgalikda ochiladi qolgan narsalar. 25 ta olmos, легендарный bonus, skaut, 500 ta tanga ochilganimizda jamoadoshlari bu hafta juda usul o'ynashibdi. Shuning uchun shu kungacha o'zi biz 150 ta olmos olib bo'lgan bo'lishimiz kerak edi. Bo'lishi kerak edi. Ssenariyda ham o'ynab turinglar orada juda qiyinlashib qolgan hozir. Endi buni video orqali yangilab olsa bo'ladi. Video ko'rish orqali. Shunday. Sizlarga aytib o'tishim kerak bo'lgan narsalar shulardan iborat edi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.